Bugungi videoda sizlar bilan kino yangiliklari haqida gaplashamiz. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar My Film News kanalida sizlar bugungi videoda sizlar bilan yaqinda chiqqan kino yangiliklari haqida gaplashamiz. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Birinchi bo'lib 2024-yilgi Oscar mukofoti sovrindorlari haqida gaplashamiz. Qonunda boshladik. Eng yaxshi film bu Oppenheimer, eng yaxshi rejissor Christopher Nolan Oppenheimer filmi uchun, eng yaxshi aktyor Cillian Murphy Oppenheimer filmdagi roli uchun, eng yaxshi aktrisa Emma Stone Nochor va baxtsiz filmdagi roli uchun, eng yaxshi ikkinchi plandagi aktyor Robert Downey Jr Oppenheimer filmdagi roli uchun, eng yaxshi ikkinchi plandagi aktrisa Davin Joy Rondof Qolganlar filmdagi roli uchun, eng yaxshi original ssenariy Yiqilish anatomiyasi, eng yaxshi moslashtirilgan ssenariy Amerika fantastikasi, eng yaxshi animatsion film Bola va qush, eng yaxshi vizual effektlar Godzilla minus 1, eng yaxshi xalqaro film Qiziqish zonasi, eng yaxshi montaj Oppenheimer, eng yaxshi operatorlik ishi Oppenheimer, eng yaxshi ovoz Qiziqish zonasi, film uchun eng yaxshi qo'shiq Men nima uchun yaratilganman qo'shig'i Billy Eilish Barbie, eng yaxshi original soundtrack Ludwig Göransson Oppenheimer, eng yaxshi postanovkachi rassom Nochor va baxtsiz filmidagi, eng yaxshi boyanish va soch turmagi Nochor va baxtsiz, eng yaxshi kostyum dizayni Nochor va baxtsiz filmida, eng yaxshi qisqa metrajli fantastik film Genri Shakerning ajoyib hikoyasi, eng yaxshi qisqa metrajli animatsion film Urush tugadi, eng yaxshi hujjatli film bu Mariupolda 20 kun, eng yaxshi qisqa metrajli hujjatli film Oxirgi ta'mirlash ustaxonasi. 2024 nominatsiya g'oliblari haqida ham gaplashdik. Endi bo'lsa film yangiliklari haqida gaplashamiz. Dune 2 filmi yaqinda chiqib bildinglar, juda ham zo'r film bo'lgan. Dune 2 filmining kassa yig'imlari 350 million dollardan oshdi. Byudjet 190 million dollar. Filmni ko'rish maslahat beraman, juda ham zo'r va shedevr film bo'lgan. Dunyaning birinchi filmi ham juda ham qiziqarli va hammaga yoqqan edi. Ikkinchi filmi ham hammaga yoqdi va juda ham qiziqarli bo'ldi. Dune filmining 3-chi qismi ham bo'ladi, faqat yaqin orada chiqmaydi, ya'ni 3-4 yildan keyin chiqishi mumkin. Agar sizlarga dizayner kerak bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga Magneto dizayneri bilan Kaplan dizayneri tavsiya qilaman. Ular o'zingizlar xohlagan yerdagi qilib poster, logotip, preview xohlaganlaringizni qilib berishadi. Men ularni kanallarni silkasini opisaniyada qoldiraman. Va yana yaqinda Kung Fu Panda 4 multfilmi O'zbekiston kinoteatrlarida 7 martdan boshlab premyera qilinishi boshladi. Film juda ham zo'r chiqqan va agar sizlar filmni hali ham ko'rmagan bo'lsangiz, mana Telegram kanalimga o'tib ko'rsanglar bo'ladi. O'zbek tilida va yuqori sifatda o'qitib qo'yganman. Silkasi opisaniyada bo'ladi. Kung Fu Panda 4 multfilmining kassa yig'imlari 100 milliondan oshdi. Byudjet 85 million dollar. Batman 1 filmi 2022-yil DC tomonidan chiqarilgan edi. Juda ham zo'r va qiziqarli film bo'lgan Batman 2 filmining premyerasi 2025-yilda edi, lekin yaqinda 2025-yildan 2026-yilga 2 oktyabrga ko'chirildi. Venom 3 filmi Venom so'nggi raqs nomasida chiqariladi. Premyera 25 oktyabrda. Michael Jacksonni hammalar juda ham yaxshi bilsa kerak. Michael Jacksonning bo'lajak tarjimai holi haqidagi filmning byudjeti 155 millionni tashkil qiladi. Filmni kutilayotgan natija esa 1 milliard dollar. Ya'ni yaqinda biz Michael Jackson haqidagi filmni ko'ramiz. Warner Bros. Barbie filmining 2 qismini suratga oladi. 1 qismi juda ham omadli keldi va hammaga yoqdi. Agatha Darkhold kundaligi serialining rasmiy nomi Agathaga o'zgartirildi. Premyera shu yilga rejalashtirilgan. Agathani bizga 1 marta WandaVision serialida ko'rsatishgan edi. X odamlar 97 multserialining premyerasi 20 marta. Sony'ning 100 yilligi tufayli Sony Columbia Pictures kompaniyasining 100 yilligidan chorlash uchun barcha o'rgunchak odam filmlarini kinoteatrlarda qayta chiqariladi. Ya'ni boshqatdan premyera qilinadi, bemalol kinoteatrlarga borib ko'rishingiz mumkin, lekin O'zbekistonning kinoteatrlarida premyera qilinadimi yoki yo'qmi, bunisini bilmadim.
Agar sizlar o'rgimchi odami hamma filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, meni Telegram kanalimga kirib ko'rsangiz bo'ladi. Men o'rgimchi odami hamma filmlarni Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Bemalol o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Isyonkor oy filmini birinchi qismini hammangiz ko'rgan bo'lsangiz kerak, juda ham qiziqarli va zo'r film bo'lgan. Isyonkor oy filmini ikkinchi qismi 2024 yil 19 aprelda chiqadi va filmdan yangi kadr. Tinchlik parvar serialini 2 sezonu suratga olish ishlari yozda boshlanadi va yana Marvel Studios Oy Ritsari serialining 2 sezonini to'liq metrajli film shaklida chiqarish muhokama qilyapti, ya'ni serial shaklida emas, to'liq film sifatida. Disney Johnny Deppni Kapitan Jack Titchak roliga qaytishini ko'rib chiqmoqda. Shuningdek, ular Karib dengiz qaroqchilari 6 filmida yana bitta mashhur qaroqchini qaytarishni xohlashlari haqida xabar berishdi va biz yaqinda Karib dengiz qaroqchilari 6 filmini ko'ramiz. May oyida Deadpool 3 filmini ba'zi sahnalari qayta suratga olinadi, ya'ni boshidan suratga olinadi. Deadpool 3 filmining premyerasi 2024 yil 26 iyulda va yana Agatha Harkness What If multserialining 3 sezonida qatnashadi. Premyera shu yilga rejalashtirilgan va yana Tom Hollandning O'rgimchak odami Venom 3 filmida qatnashadi. Venom 3 filmining premyerasi 8 noyabrda. Yaqinda Avatar Ang seriali chiqdi, ya'ni Netflix tomonidan chiqarildi. Avatar Ang Aftona serialining 2 va 3 sezonlari Netflix tomonidan suratga olinadi. Bugun sizlar bilan kino yangiliklari haqida gaplashdik. Agar sizlarga yangiliklar qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentariyada qiziq bo'ldi deb qoldiringlar. Endi kanalimda har oyi boshida kino yangiliklari haqida video qilaman. Endi kino yangiliklari haqidagi keyingi video aprelda boshida bo'ladi. O'sha videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Agar sizlar har oy boshida yangiliklar haqida video chiqarishdan oldin yangiliklarni bilmoqchi bo'lsangiz, meni Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Men unga har kuni yangi kinolarni tashiyman. Qaysi aktyor qaysi filmda o'ynayapti, qaysi film yangi chiqadi va qaysi filmi premyerasi o'zgaradi, hammasini o'zimning Telegram kanalimga tashab turaman. Silkasi opisaniyada bo'ladi. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Bugungi video shu edi. Agar bugungi video yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska bosib, kommentariyada yoqib ketinglar. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha va kommentariyada keyingi video nima haqida bo'lishini yozib qoldiringlar.